Davom etamiz. Bugungi kunda nafaqat poytaxtimiz, balki yurtimizning olis hududlarida ham yangi turdagi yuqori texnologik jarrohlik operatsiyalari muvaffaqiyatli o'tkazilmoqda. Ana shunday amaliyotlarning navbatdagisi Surxondaryo viloyatida amalga oshirildi. Poytaxtlik va mahalliy shifokor hamkorlikda 2 nafar bemorda bajarilgan buyrak ko'chirib o'tkazish amaliyoti muvaffaqiyatli yakunlanganini muxbirimiz xabar qilmoqda. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida buyrak yetishmovchiligi kasalligiga chalingan bemorlar soni 600 nafarni tashkil etadi. Shulardan 100 nafardan ortig'ida buyrak ko'chirish amaliyoti o'tkazilgan. Kuni kecha Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi direktori boshchiligidagi poytaxtlik shifokorlar olis Surxon vohasida bo'lib, viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida ana shu bemorlar bilan muloqot o'tkazdi. Surxondaryo viloyati bo'yicha 150 dan ortiq buyrak va jigar transplantatsiyasi o'tkazgan bemorlarimiz bor. Insonga e'tibor, ularni ham biz o'z qamrovimizga olib, ambulator yordamini ko'rsatishga, tibbiy ko'rikka o'tkazishga Surxondaryoga kelganmiz. Har bir bemorga dorisi yetib kelyaptimi? Dorilarni uzilishi bormi? Uzilishi yo'qmi? Dorilar vaqtida to'g'ri berilyaptimi? Ular bemorlarni analizlari, takralimuslari vaqtida olinyapti. Mana shu bemorlarni savollariga har bittasi bilan o'tirib suhbatlashib, savollarga javob berishga harakat qildik. Tuzalamanmi, yo'qmi deb xayol o'tadi baribir odamda. Lekin tuzalganimdan keyin odam boshqacha xursand bo'lib, oldiga qattiq maqsadlar qo'yib, katta-katta rejalar tuzib boshlaydi. Shifokorlarga va ota-onamga kattakon rahmat. Prezidentimizga shunday sharoitlarni yaratib berganligi uchun ham kattakon rahmat aytaman. Qolaversa, shu kunning o'zida poytaxtlik va mahalliy shifokorlar hamkorligida 2 nafar bemorda buyrak ko'chirish amaliyoti o'tkazildi. Bemor Nuriddin Xurramov 32 yoshda, Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumanidan. Bundan bir necha yil avval unda buyrak yetishmovchiligi xastaligi aniqlangan. Kasallikning yuki, og'riqlardan azoblangan bemor tuzalishdan deyarli umidini yo'qotgandi. Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali shifokorlari tomonidan unga buyrak ko'chirish amaliyoti poytaxtda emas, balki olis Surxondaryo viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazida muvaffaqiyatli o'tkazildi. Unga 41 yoshli opasi Zebo Sattorova bir buyragini berdi. Shuningdek, yana bir bemor Islom Toshboyev Surxondaryoning Boysun tumanidan. 45 yoshli bu bemorda ham buyrak yetishmovchiligi aniqlangan. Kasallik terminal bosqichga o'tganligi sababli uni hayotga qaytarishning yagona usuli sifatida buyrak ko'chirib o'tkazish amaliyoti tavsiya etilgan. Surxondaryo viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida amalga oshirilgan mazkur operatsiya qariyb 4 soat davom etdi. Unda bemorga 38 yoshli turmush o'rtog'i Baxtiniso Qoraboyevaning bir buyragi ko'chirib o'tkazildi. Hozir ularning ahvoli yaxshi va shifokorlar tomonidan tibbiy nazoratga olingan. Ma'lumot o'rinda aytish lozimki, buyrak transplantatsiya amaliyoti tuman darajasigacha tushirilib, bugungacha Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali shifokorlari tomonidan Denov, Beruniy, Oqoltin, To'rtko'l, Vobkent, Qo'shko'pir tumanlari hamda Guliston, Qo'qon va Farg'ona shaharlarida bunday operatsiyalar muvaffaqiyatli o'tkazildi. Natijada, joriy yilning o'zida markaz mutaxassislari tomonidan 179 nafar bemorda buyrak ko'chirish amaliyoti bajarildi. E'tiborlisi, ularning 35 tasi hududlarda amalga oshirildi.